Qaranglar, sizlarga 2023-yilga ishlab qarang. Mexanika korobka, 58 ming kilometr metan gazli araba. Bahosini e'tibor berasizlar. Gentramizni. Bahosi 129 million so'm. Ichida чехол poliklari, hamma narsasi bor mashinamizni. Oldindan hamma xarajati ichida 1 million so'm berasizlar. Oylik to'lov 4 million 700 ming so'mdan 5 yilga chiqarib beramiz. Nomeri notarius ГАИ паиsi bilan birga. Mashinani пробег i bilan motorini, краска sini o'zlaringiz ko'rib, ko'rsatib xarid qilaverasizlar. Keyingi mashinamiz 2019 ishlab chiqarilgan Gentramiz bor, mexanika korobka mashinamiz, 154 ming kilometr ham metan gazli araba. Narxi 110 million so'm. Oldindan 19 million 800 ming so'm bersangizlar, 4 ila 4 million 500 ming so'mdan chiqadi avtokreditda. Keyingi mashinamiz 2022 yil Chokosvet, mexanika korobka Gentramiz, 75 ming kilometr ham metan gazli araba. Narxini e'tibor berasizlar, 132 million so'm. Oldindan 10 million so'm hamma xarajati ichida, oylik to'lov 4 million 600 ming so'mdan chiqadi. Gentralarimizni hamma ishkina bor, teri bor. Oldingi to'lov qaranglar, 10 million so'm, 20 million so'm, и 1 million so'm bilan kelib olib ketishingiz mumkin. Kelaverasizlar, aka uka avtosavdoda xizmatdamiz. Telefon nomerlarimizni shu videoni pastida yozib qoldiramiz.